Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan Mega Shox. Do'stlar, bugungi videoda men sizlarga Prismarin haqida siz bilmagan qiziqarli 50 faktni aytib bermoqchiman. Do'stlar, agar siz bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling, biz tez orada 10 ka bo'lamiz. Do'stlar, shu videodan keyin biz 10 ka obunachiga erishsak, keyingi videoda Mega Shox yuzlarini ko'rsatib video qiladilar. Bu sizlar uchun aniq aytaman, juda qiziq, shuning uchun kanalga obuna bo'ling. Aytgancha do'stlar, 50 faktimizni boshlamasdan oldin, bundan keyin qaysi o'zbek youtuber haqida qiziqarli 50 fakt olaylik, albatta izohlarda fikringizni yozib qoldiring. Bu biz uchun juda ham muhim. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Ismi Muhammad, familiyasi Miraliyev. 2004 yil 29 avgustda tug'ilgan. Millati tojik, Samarqand shahrida tug'ilgan. Samarqand davlat tibbiyot universitetida doktorlikka o'qiydi. Prismarine Minecraftni haqiqiysini birinchi marta 2004 yilning oxirlarida o'ynagan. Prismarine'ning Minecraftga qiziqishiga eng katta sabab bo'lgan video shu. Do'stlar, bu videoni men ovozsiz qilib qo'yayapman. Agar ovozli qilib qo'ysam, afterski tushishi mumkin. Agar sizlarga video to'liq kerak bo'lsa, Telegram kanalimizga o'tsangiz, o'sha yerdan topishingiz mumkin. Telegram kanal silkasi video kommentariyasida hamda opisaniyasida bo'ladi. Sizga telefon uchun modlar, kartalar, shaderlar kerakmi? Lekin ularni qayerdan topishni bilmayapsizmi? Unda men sizlarga Minecraft modlar 888 kanalini tavsiya qilaman. Ushbu kanalda siz Minecraft bozoridagi pullik kartalarni ham bepulga topishingiz mumkin. Kanalga qo'shilish uchun ekrandagi yoki kommentdagi havolani bosib qo'shilishingiz mumkin. Birinchi o'ynagan Minecraft versiyasi bu 1.8. Prismarine bog'chadan to 7 sinfligigacha Yemen Respublikasida o'qigan, ya'ni u arab davlati. Prismarine'ning aytishicha, Minecraft o'ynayotgan vaqti Yemenda urush bo'layotgan ekan. Prismarine YouTube'ga kirib kelishiga Logdotzip ismli youtuber sabab bo'lgan. Prismarine 2016 yilda O'zbekistonda ko'chib kelgan va u hozirgacha O'zbekistonda yashaydi. Prismarine O'zbekistonda yashaydigan vaqtlarida qo'shni rus bolalar bilan Minecraftni Bedrock versiyasini o'ynagan. O'zbekistondagi maktabda o'qiydigan vaqtlarida Prismarine jim yurib, oxirgi partada o'tirgan. Prismarine'ning sevimli ovqatlari baliq, pizza va spagetti. Prismarine 2017 yilda birinchi YouTube kanalini ochgan va u kanali telefon obzor yo'nalishida bo'lgan. U kanalni ota-onasi bilganidan so'ng Prismarine kanalni o'chirishga majbur bo'lgan. Prismarine'ning aytishi bo'yicha undan keyin yana kanal ochgan, u kanal Minecraft inglizcha yo'nalishida bo'lgan, lekin uni ham o'chirishgan. Prismarine biroz vaqt o'tib yana kanal ochgan, u ham Minecraft yo'nalishida bo'lgan, telefonda ijod qilgani uchun yaxshi yemagan va Prismarine taslim bo'lgan. Prismarine 2011 yilda birinchi planshetiga ega bo'lgan va uni nomi iPad 2 bo'lgan. Prismarine'ning birinchi shaxsiy telefoni iPhone 5 bo'lgan va uni 2016 yilda ishlatishni boshlagan. Karantin vaqtida zerikkanidan 4-chi urinish uchun yana youtuberlikni boshlagan, unda ham inglizcha Minecraft kontent qilmoqchi bo'lgan. Prismarine'ning inglizcha kanali yaxshi rivojlana boshlagan, lekin ota-onasi yana o'chirtirishga majbur qilgan. Hozirgi Prismarine o'z YouTube kanali 5-chi urinishdagi YouTube kanali hisoblanadi. Prismarine Niki 2008 yilda Minecraft'ning 1.13 versiyasi chiqqanda o'ylab topilgan. Prismarine'ning ungacha hamma o'yinlardagi Niki Miraliyev 01 nikini ishlatgan. Prismarine degan blokdan olganini sababi bu dengizni yaxshi ko'rgani bo'lgan. Prismarine hozirgacha 5 davlatda bo'lgan. Bular O'zbekiston, Yaman, Turkiya, Saudiya, Tojikiston kabi. Prismarine'ning eng sevimli hayvonlari kit, akula va eng yaxshi ko'rgani esa delfin. Prismarine'ning sevimli sporti bu suzish va u suzishni juda ham yaxshi biladi. Prismarine anime ko'rishni 6 yoshidan boshlagan ekan. Prismarine'ning birinchi ko'rgan animesi bu Yu-Gi-Oh. Eng yoqtirgan animelari bu JoJo'ning g'aroyib sarguzashtlari. Prismarine'ning aytishi bo'yicha rasm chizishga Prismarine'ning juda ham zo'r talantlari bor ekan, lekin ota-onalari bunga qarshilik qilishgan ekan.
Marblade Prismaringa ona tarafdan qarindosh va uni Prismarin jiyan deb chaqiradi. Marblade'ga Minecraft'ni 1.14 versiya chiqqan vaqtida o'rgatgan. Prismarin Minecraft haqida alohida asar ham yozgan va uni animatsiya qilish orzusi ham bor. Prismarin barcha animatsiya videolarini Blockbuster'da qiladi, Blockbuster'ni esa Marblade tanishtirgan. Lekin Prismarin aslida Main Imator bilan animatsiya qilmoqchi bo'lgan. Prismarin hozirda Main Imator juda noqulay va u juda ham ko'p vaqtni oladi deb hisoblaydi. Prismarin 5 tilda juda ham yaxshi gaplasha oladilar. Bular arab tili, ingliz, o'zbek, tojik va fors tili. Prismarin rus tili hamda yapon tilini ham o'rganish niyati bor. Prismarin o'zbek sinfiga o'qiganidan pushaymonligini aytadi. Uning o'rniga rus sinfiga o'qiganiga juda ham yaxshi ekan. Prismarinning eng katta orzulardan biri bu yaxshi doktor bo'lish va ko'p odamlarni davolash ekan. Yoqtirgan youtuberlar esa MrBeast va Game Theorist. Prismarinning eng yoqtirgan programmasi bu Discord va Discorddan 2008-yildan beri foydalanadi. Prismarinning aytishi bo'yicha Raker do'stlari bilan Discordda men cheaterman videosini olayotgan vaqtida Prismarin komnatada musiqa eshitib o'tirgan ekan. Prismarin Sonic John hamda Faster Family bilan 2022-yilda tanishgan. Prismarinning aytishi bo'yicha sifat sondan muhimroq ekan, ammo obunachilari va tomoshabinlar mehnatini qadriga yetmayotgan ekan. Prismarinning eng yoqtirgan o'yinlari bu Minecraft ekan va Minecraft bergan hislarni hech qaysi o'yin bermagan ekan. Prismarin hozirgacha YouTube'dagi obunachilariga yuzini ko'rsatmagan. Prismarinning Telegram kanali ham bor.